Nimaga do'stlar, bu kompot, lekin baribir man o'ynashim kerak. Hozir to'xtang. Mana merimiz. Mer, ish bering. To'xtab tur, to'xtab tur. Mana uni, mana 30 yillik bo'ldi. To'xta, man daraxt chopib kelaman. Manga aytsangiz bo'ladi-yu. Omad 4 minut, Mer, 4 ish minut bormi? qilamiz. Mer, ish bormi? Ish. Yomon charchadim. Ish bormi? Ay, ay, jonim. Tezroq ish bering. Yegan narsam yo'q. Kimga kimga bersa? Manda. Manda. Man istayman. Начали. Biz hozirchalik hozir merni yoniga borib soliqlar to'lab kelamiz. Lekin oldin olishimni Ber, ish bering. Taq taq taq. Kiror. Ber, ish bering. Nima berishni? Endi bo'lsa man endi poliz ekinlarimni nimadir Bittalik qilib ko'ring. Ha, xullas, endi man bularni ekib chiqaman. Ha. Nima ish? Ish bering. Ha, bo'pti, nima ish beray senga? O'zi gapiravering. Ish berasiz-ku. Hozir men senga oddiy gapiravering. Yaxshiroq. Video yaxshi chiqadi. Ya qishloqi. To'g'ri, sani urasan. Oddiy gapiravering. O'zingiz. Xo'sh, shunaqa analarda qanaqadir baqir chaqir bo'lyaptimi? Men, mana galamiz mani qutqarmayapti. Oy, qora. Nimadir bo'lyapti. Ey, ey, ey. Urma, urma, urma. Urma, Xo'sh, Nima ish? Bir birorta ish bering. Nima ish? Ya bo'pti, bor. Gullarni chop. Hoji mana aytgan, Ekinlarni. Yonida turibdi ekan. Yo'q, sizniki emas. Umuman shuni oldin desam yo'q dedingiz. Shuni pastga yetdi. Past tegman. Lol, meri oldiga kirsangiz kiring. Man ketyapman, Man soliqlarni to'lagani ketyapman. Xo'sh, ketdi yonchilar. Taq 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 taq, kiraveraman. Ha, kirur. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Soliqlarni olib keldim. Qaysini qo'y? Hı? Qaysini qo'y? O'zingni sandig'ingda-da. Mana. Xo'sh, mana u mana o'zi sotib olgan puli haliyam. Mana solib qo'ydim. Ma senga oylik Bering. bor. Ma. Bo'ldi, yo'q. Xo'sh, onachilar, endi biz. Bugun man toqqa aylangani ketaman. Urush qilishmagin, bo'ptimi? Xo'p. Eshigimni qulflab ketganman. To'xta, man soliqlar hali to'laganim yo'q. Qandag'inga sol? Ey, yo'q. Mayli, ertaga beraverasan. Man ketdim. Men. Xo'sh, onachilar, men ketdi, lekin bizga unchalik ham xursand emasman. Chunki Mattiga mana do'kon bo'lsin. Ema, tepaning narsalar davom Ha, mana do'kon bo'lsin. Yo'q, do'kon emas tabi. Bulut bo'pti. Ovoz qiling, ovoz. Ona bilan like bosish esdan chiqmasin, lekin biz buni birinchi qisqacha 100 000 ta qilib olaylik kanalimiz. Hammaga xayr, bu birinchi qism, endi ikkinchi qism ham chiqadi.